hikoyat eshitdimki bir podshoh bir asirni o'ldirishga farmon berdi sho'rlik asir hayotdan umidi uzilib podshohni boplab so'kishni boshladi zeroki kishi jondan umid uzgani zamon ko'nglida borini etadi bayon degan xalq maqoli bor qochishning iloji bo'lmasa agar qo'l bilan xanjarning damidan tutar nochor qolgan kishi zo'r berar tilga mag'lub bo'lgan mushuk tashlanar itga podshoh u nima deyapti deb so'radi softil vazirlardan biri ey podshohi olam har kimki g'azabin ichiga yutar u gunoh qilganning gunohin o'tar deyapti deb javob berdi podshohning rahmi kelib asirni af etdi softil vazirning payini qirqib yuradigan ikkinchi vazir gapga aralashib dedi bizning mavqeimizda bo'lgan odamlar podshoh huzurida faqat rost so'zlashlari lozim bu asir podshohni haqorat qildi va sha'niga yomon gaplar aytdi podshoh bu so'zni eshitib qosh qovog'ini solib dedi sen aytgan rost gapdan ko'ra uning yolg'oni menga ko'proq ma'qul tushdi chunki uning yolg'oni menga ko'proq ma'qul tushganning sababi uning yolg'oni xayrixohlik yuzasidan aytilgan edi seniki esa jinoyatga boshlash uchun aytildi donishmandlar fitna qo'zg'atuvchi rostdan maslahatli yolg'on yaxshi deganlar shohlarga o'z gapin o'tkazgan kishi lozimdir yaxshi gap topib faridun qasrining peshtoqiga shu so'zlar yozilgan edi bu jahon hech kimga qolmas birodar dilingni tangriga topshirsang yetar tayanch deb bilmagil bu dunyo molin ko'plarni o'stirib berdi zavolin jon berar ekan san farqi yo'q sira taxtda o'lasanmi yo tuproq o'zra.